Assalomu alaykum qadrli kuzatuvchilarimiz, aziz obunachilarimiz, aziz boshingiz omonmi? Sizlarga bir narsani yetkazmoqchi bo'ldim, hozir ko'rsataman. Balki orangizda buni bilmaydiganlar ham bo'lishi mumkin. O'sha bilmaydiganlar uchun yangilik. O'zim ham bilmasdim, ko'rmagandim hayotim davomida bu narsani. Shuning uchun menga qiziq tuyulgani uchun sizlarga ham yetkazishga harakat qilaman. Hammamiz shokoladni yaxshi ko'ramiz, ha? Shokoladni sevib iste'mol qilamiz. Shokoladni turi juda ham ko'p. Shokoladlarning turi juda ham ko'p. KitKat deymiz, Twix deymiz, Alyonka, har xil shokoladning turlari bor. Lekin o'sha zavodlarga shokoladlar bir xil turda yetib keladi, bir xil bo'lib keladi. O'sha zavodlar o'sha shokoladlarni eritib, xohlagan narsalarni qo'shib keyin bizga qancha bo'lgan shokoladlarni qilib chiqaradi. Asl shokolad mana bunday ko'rinishda bo'ladi, azizlar. Mana shu asl shokolad. Ko'rinayotgan bo'lsa, yaqin insonlarimiz shokolad zavodida ishlaydi. O'shalar yuborishgan ekan, jonlari sog' bo'lsin, aziz boshlari omon bo'lsin. Azizlarim, asl shokoladlar mana shunday ko'rinishda keladi. Bunga hech narsa qo'shilmagan asl tabiiy shokolad mana. Bular eritiladi. Keyin kimdir yong'oq qo'shadi, kimdir mevalarni, bo'laklarini qo'shib har xil shokoladlar tayyorlab chiqarsa bo'ladi buni. Mana asl shokoladlar mana bu. Ko'rganingizdek. Hozir mana bitta ikkitasini yeb ko'rsataman. Hali o'zim ham yemaganman. Juda ham shirin. Bir so'z bilan aytganda mazza. Mana original shokolad zavodlarga mana shunday keladi. Ular buni qozonlarga solib, eritishib, har xil kimyoviy, ximikat narsalar qo'shib yoki bir meva yoki qanaqadir donlar qo'shib, yong'oqlar, funduqlar qo'shib. O'sha siz bizga tanish bo'lgan Alyonka, Snickers, Twix kabi shokoladlarni tayyorlab chiqarishadi. Lekin asl shokolad mana bunday holatda zavodlarga yetkaziladi. Kapshon kiyoganimga hayron bo'layotgan bo'lishingiz mumkin. Bizda yomg'ir yog'yapti. Hozir ko'chadan keldim. Yomg'ir bizda. Sizlarga ham shu yangilik yetkazmoqchi bo'ldim va yeb ko'rsatmoqchi edim. Mana kay. Asl shokoladni ko'rmaganlar, balki bilmaganlar uchun ko'rib olishingiz mumkin. Hammaga sog'lik.